Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Futbol olami ko'rsatuvi efirda. Xitoyda bo'lib o'tayotgan Osiyo o'yinlarida futbol musobaqasi doirasida bugun O'zbekiston terma jamoasi Saudiya Arabistoni terma jamoasini 2-1 hisobida mag'lub etdi hamda yarim final ishtirokchisiga aylandi. Biz 4-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan yarim final bahsida ham Timur Kapadze va uning komandasiga omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. 27-30 sentyabr kunlari O'zbekiston Superligasida 20-tur bahslari bo'lib o'tdi. Bugungi ko'rsatuvimizni odatdagidek musobaqa peshqadam ishtirokidagi o'yin bilan boshlaymiz. Toshkentda Paxtakor Olmaliqning OKMK jamoasini qabul qildi va navbatdagi 2 ochkodan mahrum bo'ldi. Jizzaxdagi durangdan keyin Paxtakor boshlanish tarkibida o'zgarish bo'lishi kutilgandi. Xuddi shunday bo'ldi ham. Eng katta yo'qotish jamoa sardori va to'purari Dragan Cherinning safdan chiqqani bo'ldi. Sog'niyona bilan bahsda jarohat olgan Cherin nafaqat OKMK bilan o'yinda maydonga tushmadi, balki Osiyo Chempionlar Ligasi doirasiga Alfeha bilan uchrashuvda ham jamoasiga yordam bera olmasligi oydinlashdi. Cherin bilan va Cherinsiz Paxtakor boshqa jamoa ekanligi esa ko'pchilikka ma'lum. OKMK bilan o'yinda shuningdek Azbek Turg'unboyev va Mikhail Kuharchik ham zaxirada qoldirildi. Shahboz Azmiddinov va Pshimislav Banashak asosiy tarkibga qaytgan bo'lsa, yosh iqtidor Po'latxo'ja Qoldirxonov ilk marta boshlanish tarkibdan joy oldi. O'z maydonida Metallurg'ga uchralgan mag'lubiyatdan keyin olmaliqliklar safida ham o'zgarishlar bo'lishi kutilgandi. Xuddi shunday bo'ldi ham. Darvozabon Botirali Ergashev, himoyachi Anzur Ismoilov, yarim himoyachi Mirjamol Qosimov hamda hujumchilar Qurshid G'iyosov va Martin Buake zaxirada qoldirildi. Deyarli yarim tarkib. Lekin ular mag'lubiyat sababli emas, 3 kundan so'ng Osiyo Chempionlar Ligasi doirasida muhim bahs borligi tufayli ratsiya qilinganligini o'yindan so'nggi matbuot anjumanida Mirjamol Qosimov alohida ta'kidladi. Ushbu rotatsiya natijasida darvozabon Valijon Rahimov, himoyachilar Sardor Mirzayev va Akromjon Komilov, tayanch yarim himoyachisi Oybek Rustamov va hujumchi Mirjahon Rahmatov asosiy tarkibdan joy olishdi. Ushbu mas'uliyatli uchrashuvga tajribali hakam Akobirxo'ja Shukurlayev tayinlangan edi va tashkilotchilar undagi hayajon yaxshi kayfiyatga aylanishi uchun o'ziga xos sovg'a tayyorladilar. Bitta turda 4 ta o'yinda ishlagan Shukurlayevga avgust oyining eng yaxshi hakami sovrini va unga qo'shib 5 million so'm pul mukofoti cheki topshirildi. Oldindan aytib o'tish lozim, u bugungi o'yinda ham o'z vazifasini yaxshi bajardi. Faqat bitta vaziyatdan tashqari, uni ham VAR to'g'irladi va maydondagi hakamlar xatosi natijaga ta'sir o'tkazmadi. Bu haqda alohida to'xtalamiz. Maydon egalari 5-chi daqiqada hisobni ochishgandi, lekin bosh hakam Diyor Xolmatov to'pga boshini qo'yishdan oldin raqibini turtib yuborganini aniqladi va golni inobatga olmadi. 21-chi daqiqada esa olmaliqliklar mukammal qarshi hujumni amalga oshirishdi. Mirahmadov, Haqnazari, Gadoyev, Mirahmadov tezkor kombinatsiyasidan so'ng Mirjahon darvozani ishg'ol qildi va hisobni ochdi. Mirahmadovni bir emas ikki himoyachi, Farrux Safiy va Shahboz Azmiddinov qo'riqlayotgandi, biroq ular hujumchi zarbasini qaytara olishmadi. Lekin mehmonlarning xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Mezbonlarga hisobni tenglashtirish uchun 2 daqiqa yetarli bo'ldi. Hoji Akbar Alijonov to'pni jarima maydonichiga yetkazib berdi va Banashak uni boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. 38-chi daqiqada mehmonlar yana oldinga o'tib olishdi. Bu zafar pozitsion hujum natijasida. Ahmed Bering gol bilan tugagan kombinatsiyada nechta kishi ishtirok etdi? Sanchez, Komilov, Haqnazari, Tursunov va yakunda Ahmadaliyev jamoasini oldinga olib chiqmoqda. Albatta bu vaziyatda Sanjar Tursunovning harakatiga ham a'lo baho berilishi lozim. U yiqilayotib to'pni jamoadoshiga uzatishga erishdi va golli uzatmani amalga oshirdi. Qizig'i himoyachi Ahmadaliyev 732 kundan so'ng Superligada yana to'p kiritdi. Va yanada qiziqrog'i, OKMK futbolchilari poytaxtda Paxtakor jamoasi darvozasini birinchi bo'limda 2 bor ishg'ol qilishdi. Bu esa o'zaro to'qnashuvlar tarixida ilk marotaba yuz berdi. Ikkinchi bo'limda o'yin ssenariysi o'zgarmadi va jamoalar ochiq futbol namoyish etishdi. Paxtakor bosimni oshirsa-da, OKMKning qarshi hujumlari o'ta xavfli bo'ldi. Birgina Ruben Sanchesning o'zi 2 marotaba gol kiritish mumkin edi. Lekin ikkala holatda ham Sherlar posboni Sanjar Quvvatov jamoasi joniga aro kirdi. Hisobdan qoniqmayotgan Shatskiy o'zgarishga tayyorlandi va yoniga Turg'unboyevni chaqirdi. U Xoldarxonovni almashtirishi lozim edi. Po'latxo'ja maydonni tark etishdan oldin qahramonga aylanish mumkin edi. Biroq u 5 metr masofadan darvozani poylay olmadi va golli vaziyatni ko'kka sovurdi. Lekin uning o'rniga tushgan Turg'unboyev o'z imkoniyatidan foydalandi va hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'ldi.
Burchakdan top o'yinga kiritilgandan so'ng Azbek boshi bilan zarba berib, darvozani ishg'ol qildi. Olmaliqliklar ikkala golni ham bosh bilan zarba berish orqali o'tkazib yubordilar va aynan shu vaziyatlarda Anzur Ismoilovning yo'qligi o'z ta'sirini ko'rsatdi. Durang ikkala jamoa murabbiylarini qanoatlantirmasligi sababli ular navbatdagi o'zgarishlarga qo'l urdilar. Mezbonlarda Dilshod Saitov, Doston Hamhamni almashtirgan bo'lsa, mehmonlarda Komilov va Rahmatov maydonni tark etishdi va ular o'rniga Xurshid Qiyosov hamda Martin Boki o'yinni davom ettirishdi. 82-daqiqada Sherlar 3-chi golda ham urishga muvaffaq bo'lishdi. Qanotdan oshirilgan to'pni Diyor Xolmatov to'g'ri darvozaga joylagandi. Biroq goldan avvalroq to'p uchun kurashda Odiljon Hamrabekov raqibi Shohrux Gadoyevning yuziga tirsagi bilan zarba bergandi. Qanot hakami Alisher Usmonov holatga yaqin bo'lsa-da qoidabuzarlikni qayd etmadi. Bosh hakam ham o'yinni to'xtatmadi. Faqatgina VAR hakami Abdurashid Xudoyberganovning Hamrobekov raqibiga qo'li bilan zarba bergani haqidagi ma'lumotidan so'ng Akobirxo'ja Shukurlayev monitor oldiga borib holatni har xil rakurslardan takror ko'rdi va maydonga qaytgach golni bekor qildi. Uchrashuvning so'nggi daqiqalarida olmaliqliklar g'alabani ilib ketishlari ham mumkin edi. Qarshi hujum natijasida mehmonlarning 3 nafar o'yinchisi mezbonlarning 3 nafar himoyachisiga qarshi chiqib keldi va bu safar omad ulardan yuz o'girdi. Qiziqarli va ochiq futbol namoyish etilgan bahs jangovar durang bilan yakun topdi. O'z maydonida 10 yildan beri OKMKga mag'lub bo'lmayotgan Paxtakor bu safar ham an'anani saqlab qoldi. Lekin so'nggi 2 bahsda Sherlar darvozasi tomon yo'l topa olmayotgan konchilar bu safar bir emas 2 gol kiritishga muvaffaq bo'ldilar va musobaqa peshqadamini 2 ochkodan mahrum qildilar. 5 o'yindan beri g'alaba nimaligini bilmayotgan Navbahor bor alamini Turondan oldi va yapalliklar ustidan 5-0 hisobida zafar quchdi. Albatta, bitta 5-0 dan ko'ra 4 ta 1-0 afzal, lekin bandasi taxmin qiladi, yaratganlik esa amalga oshadi. Lochirlar ketma-ket 5 o'yinda g'alaba qozona olmaganlardan keyin Namanganlik futbol muxlislarida chempionlik uchun umid pasaygandek edi. Biroq Paxtakorning ham ketma-ket 2 o'yinda 4 ochko yo'qotishi chempionlik yo'lida intrigani yanada oshirdi. Musobaqa outsideri Tron bilan o'yinni oldin Navbahor tarkibida 2 ta yo'qotish bor edi. Sariq kartochkalar soni 4 ta yetgani bois jamoa to'prari Toma Tapadadze mazkur uchrashuvni o'tkazib yuborishga mahkum qilingan edi. Yovan Jokich esa qaydnomaga ham kiritilmadi. Shuningdek, Doniyor Abdumannopov va Shahboz Jo'rabekov zaxirada qoldirildi. Ular o'rniga Ibrohim Yo'ldoshev, Jasurbek Yaxshiboyev hamda Temurxo'ja Abduxoliqovlar asosiy tarkibdan joy olishdi. Turon ham hozirgi kunda jamlangan eng yaxshi tarkibi bilan maydonga tushdi. Superligada ketma-ket muvaffaqiyatsizlikdan so'ng Namangandagi markaziy stadionni to'lishiga ishonish qiyin edi. Klub chiptalar narxini maksimal darajada tushirib, bor yo'g'i 10 ming so'mdan belgilashiga qaramay, o'yinga 7 ming muxlis tashrif buyurdi. Lekin ular maza qilib gollar shohadasini ko'rishga muvaffaq bo'lishdi. Birinchi bo'limning dastlabki yarmi maydon egalari ustunligida o'tsa-da, golga tortadigan vaziyatlar sodir bo'lmadi va 23-chi daqiqaga kelibgina hisob standart vaziyatdan ochildi. Jasur Yaxshiboy burchakdan to'pni jarima maydoni ichiga yetkazib berdi. Bir qancha teginishlardan so'ng to'p Filip Ivanovichga kelib tushdi va hujumga qo'shilgan himoyachi Superligada ilk golini kiritishga muvaffaq bo'ldi. Birinchi bo'limga qo'shib berilgan daqiqalarda maydon egalari hisobni oshirishdi. Tayanch yarim himoyachi pozitsiyasida o'ynayotgan Oston O'runov maydon markazidan dadil oldinga tashlandi. To'pni jamoadoshiga Zargarona yetkazib berdi va Yaxshiboyev aniq zarba bilan darvozani ishg'ol qildi. Birinchi bo'limning o'zida ikkala jamoada ham bittadan o'yinchi almashgandi. Mezbonlarda Abrorbek Ismoilov o'z o'rnini Asadbek Sobirjonovga bo'shatib bergan bo'lsa, mehmonlarda Fayzullobek Jumanqoziyev 18-chi daqiqadayoq maydonni tark etgan va uning o'rniga Rustamxon Azimov o'yinni davom ettirgandi. Tanaffusda Turon ustozi Yurqon Nazarov yana 2 ta o'yinchisini almashtirdi. Abdurashidov va Mukarov o'z o'rnini Alijonov hamda Aysarovga bo'shatib berdi. Ikkinchi bo'lim boshida O'runov yana bir bor Yaxshiboyevni qulay vaziyatga chiqardi. Bu safar Jasurbek raqib jarima maydoniga yorib kirganda Turon a'zosi Javohir Alijonov uni chalib yiqitdi. Bosh hakam To'rabek Suyunov bu vaziyatda qoidabuzarlikni qayd etmadi va o'yinni davom ettirishga ishora qildi. Biroq VAR'da tajribali hakam Ahrol Rizqullayev ishlayotgandi va u bu holat yaqqol penaltiga tortishini ma'lum qildi. Bosh hakam monitorga borib holatni takror ko'rdi, maydonga qaytdi, 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi va Alijonovga sariq kartochka berdi. Penaltini O'runov aniq amalga oshirdi va hisobni yirik ko'rinishga olib keldi. 63-chi daqiqada Navbahor himoyachisi Igor Golbin hujumga qo'shildi va raqib jarima maydoniga yorib kirganda endi uni Abega Nuku chalib yiqitdi.
Bosh hakam yana o'yin davom ettirilishiga ishora qildi. VAR hakamlari esa yana qoida buzilgani borasida ma'lumot berdilar. To'rabek Suyunov yana monitor qarshisiga bordi, holatni o'rgandi va maydonga qaytgach yana 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi, lekin bu safar qoida buzarni ogohlantirmadi. Shu lahzada qiziq holat yuzaga keldi. To'pni Yaxshiboyev egallab oldi va penalti tepishga hozirlik ko'ra boshladi. O'rinov esa bu uning vazifasi ekanligini ma'lum qilib, u bilan tortishdi. Vaziyatga yaqin turgan Abduxoliqov o'rtaga tushib, tortishuvni hal qilmoqchi bo'ldi, biroq buning uddasidan chiqa olmadi. Shunda jamoa sardori O'tkir Yusupov nariga darvoza oldidan yugurib keldi va unisi ham, bunisi ham tepmaydi. O'zing bajar deb to'pni Temurxo'jani o'ziga uzatdi. Biroq Oston bunga ham unamadi. Ana shu holat lochinlar orasida ichki muhit ko'ngildagidek emasligini ko'rsatdi. Birinchi davrada Babaya O'rinovni almashtirmoqchi bo'lganda, u maydonni tark etmagani haqida ham fikr bildirgandik. Penaltini tepish borasidagi tortishuv esa yana bir holat. Vaholanki, barcha jamoalarda penaltini kim tepishi o'yindan oldin aytiladi va maydonda hech kim bun bilan tortishmaydi. Nihoyat, O'rinov to'pni qo'liga oldi va ikkinchi bor nuqtaga yaqinlashib, bugungi dublini nishonladi. Gol urilgandan keyin uni barcha jamoadoshlari tabrikladi, faqat Yaxshiboyevdan tashqari. Oradan ozgina vaqt o'tib, Jasur zaxiraga olingach, bosh murabbiyga qo'lini ham uzatmadi. Ana shundan keyin eng kuchli tarkibga ega bo'lishiga qaramasdan, Navbahorning ketma-ket muvaffaqiyatsizliklari siri ochilgandek bo'ldi. Lekin Turonni bugungi yoshlari nomdor jamoaga qarshilik ko'rsatishga ojiz edi va 5-chi golni ularning o'zlari raqibga sovg'a qilishdi. Himoyadagi xatodan so'ng to'pni mezbonlar egallab olishdi va Sobirjonov o'yinga yakun yasadi. 5-0. Navbahor musobaqa peshqadamiga aylanmagan bo'lsa-da, joriy yilda uyda ochko qo'lga kiritish bo'yicha chempion bo'lib turibdi. Lochinlar o'z maydonida faqat bitta uchrashuvda mag'lub bo'ldi. Shunga qaramay, 9 o'yinda 7 g'alaba, 1 durang, 22 ochko bilan eng yaxshi natija egasi hisoblanadi. Tarixda eng yirik mag'lubiyatni qabul qilib olgan Turon esa ketma-ket 4-chi o'yinda yengilib, eng quyi pog'onaga mustahkam joylashdi. Osiyo Chempionlar Ligasi bahslaridan so'ng Superligada mag'lubiyatga uchragan Navbahor va Nasafdan Neftchi unumli foydalandi hamda chempionlar poygasiga yana qo'shildi. Xalqaro musobaqada ishtirok etayotgan va kubok musobaqasidan ham chiqib ketgan farg'onaliklar bor e'tiborini Superligaga qaratishgan va bu borada dadil odimlashda davom etishmoqda. Superligada mag'lubiyatga uchramagan yagona jamoa Neftchi futbolchilari 27 kundan so'ng yana maydonga qaytishdi va chempionatdan sog'inib qolishgani Buxoro jamoasi bilan o'yinda yaqqol sezildi. Katta futbolni nafaqat futbolchilar, balki muxlislar ham sog'inib qolishgandi va stadionga yig'ilgan 15 mingga yaqin tomoshabin butun o'yin davomida sevimli jamoasini qo'llab-quvvatlab turdi. Farg'onaliklar Buxoro jamoasini 8 yildan beri mag'lubiyatga uchrata olmayotgan va bugungi g'alaba nafaqat qora nanaga chek qo'yar, balki chempionlik uchun kurashda yanada oldinga tashlangan qadam bo'lardi. Maydonagalar tarkibida ikkita yo'qotish bo'lib, darvozabon Vladimir Nazarov va hujumchi Ulug'bek Xoshiyev Olimpiya terma jamoasi safida Osiyo o'yinlarida ishtirok etayotgani bois klubga yordam bera olmas edi. Shu bois darvozani Akbar To'rayev egallagan bo'lsa, hujum chizig'i gruziyalik tandem Georgiy Nikabadze va Bachana Arabulidan iborat bo'ldi. Buxoro ham Neftchi singari avvalgi turni o'tkazib yuborgan va chempionatga deyarli bir oydan so'ng qaytgan edi. 31 avgust kuni Bunyodkor stadionida bo'lib o'tgan o'yinda buxoroliklar ustozi Ulug'bek Bakayev o'zgacha taktika qo'llagan. Yetakchi o'yinchilar Shohruz Norxonov, Aleksandr Stanislavlevich va Vsevolod Nikhayevlarni zaxirada qoldirgan. Ularni 2-chi bo'limda tushirgan va g'alabani ilib ketgan edi. Farg'onadagi o'yinda ham Bakayev yetakchi o'yinchilar Humoyim Mirzo Iminov va Stanislavichlarni zaxirada qoldirdi. Biroq bu safar o'yin ssenariysi boshqacha kechdi va 1-chi bo'limning yarmiga kelib, maydon egalari 2 to'p farq bilan oldinga chiqib olishdi. Hisob 17-chi daqiqada standart vaziyatdan ochildi. G'ulom Haydar G'ulomov burchakdan to'pni o'yinga kiritdi. Mehmonlar uni jarima maydonidan uzoqlashtira olmadilar va Nikabadze aniq zarba bilan ilk golini o'z hisobiga yozib qo'ydi. Oradan 8 daqiqa o'tib, mezbonlarning pozitsion hujumi navbatdagi gol bilan yakun topdi. To'p jarima maydoni ichiga yetkazilganda, himoyachilar uni yana xavfli zonadan uzoqlashtira olmadilar. Hujumga qo'shilgan Zohir Jo'raboyev to'pni qanotdan darvoza tomon yetkazdi va Nikabadze boshi bilan zarba berib, chiroyli gol muallifiga aylandi. Neftchining birinchi davradagi to'plari Toma Tapadadze Navbahorga o'tib ketgandan so'ng, uning 22-chi raqami ishining davomchi sifatida vatandoshiga topshirilgandi. 5 o'yinda tushgan Nikabadze maydonni golsiz tark etgandi. Nihoyat 6-o'yinga kelib u bir yo'li dublini rasmiylashtirdi.
Qizig'i bugun hat-trik erishishi ham mumkin edi. Biroq bu haqda keyinroq to'xtalamiz. İkinci goldan keyin Bakayevning sabri chidamadi va u ikinci bo'limni ham kutib o'tirmasdan Stanislavlevichni maydonga tushirdi. U Jasur Xoltorayevni almashtirdi. Tanaffusda esa jamoa sardori Dilshod Jo'rayevni o'yindan olib, Imenovni ham maydonga tushirdi. Nevchida birinchi bo'limni qosida majburiy o'zgarish bo'ldi. Muhsin Ubaydullayev jarohat olib maydonni tark etdi va uning o'rniga avstraliyalik Tomislav Mirchello o'yinga qo'shildi. 67 daqiqada Nikobadze ajoyib zarbasi bilan bugungi hat-trikini nishonladi. U jarima maydoni yaqinida to'pni qabul qilib oldi, darvozaning bo'sh burchagini nishonga oldi va mo'ljalda adashmadi. Biroq bosh hakam Askar Najafaliyev var hakam Ahror Isqullayev bilan maslahatlashgach, gol urilgan paytda Nevsh futbolchi o'yindan tashqari holatda bo'lgan degan xulosaga kelishdi va bu golni inobatga olmadi. İkinci bo'lim o'rtalarida ikkala jamoa murabbiylari navbatdagi o'zgarishlarga qo'l urdilar. Mezbonlarda Toshmirzayev va Turopov To'rayev hamda Arabulini almashtirgan bo'lsa, mehmonlarda Po'latov va Qayumov maydonni tark etishdi. Ular o'rniga Begimqulov hamda Jo'raboyev o'yinga qo'shilishdi. 78 daqiqada Nevchi o'yinchisi Umar Atqamzoda jarohat olib maydonni tark etdi va uni Abbosjon G'ulomov almashtirdi. G'ulomov to'pga birinchi teginishidayoq jamoasiga penalti ishlab berdi. U to'pni darvoza tomon uzatganda mehmonlar himoyachisi to'pga qo'li bilan tegindi va Najafaliyev 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penaltini Nikobadzega berib, unga hat-trik imkoni yaratilganda haqiqat qaror topgan bo'lardi. Biroq penalti tepish huquqi Diyorjon Tropovga berildi va u ham vazifani aniq bajarib, jamoasini yirik hisobda g'alaba qozonishiga o'z ulushini qo'shdi. 3-0 hisobida zafar quchgan yo'lbarslar 2-chi o'ringa muqim joylashdilar va mag'lubiyat serini davom ettirdilar. Eng muhimi, o'yin chiroyli va g'alaba ishonchli bo'ldi. Bu Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorov kayfiyatini ham ko'tardi va o'yin tugashi bilan Istiqlol stadionining o'zida viloyat futbol assotsiatsiyasi prezidenti Xayrulla Bozorov boshchiligida Nevchi jamoasining kengaytirilgan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda viloyat hokimi futbolni yanada rivojlantirish, Nevchi klubi qo'lga kiritayotgan yutuqlarni ko'paytirish va jamoaning Superliga musobaqalarida peshqadamligini mustahkamlab olishini ta'minlash. Buning uchun klub rahbariyati, futbolchilar, murabbiylar va boshqa mutaxassislar mas'uliyatini kuchaytirish masalalariga batafsil to'xtalib o'tdi. Yig'ilishda tashkiliy masala ham ko'rilib, Farg'ona shahri hokimi Valijon Nazarov klub prezidenti lavozimidan olindi va uning o'rniga viloyat hokimining moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari Habib Surojiddinov Nevchi klubi prezidenti lavozimiga tayinlandi. Bu endi Nevchi klubi viloyatdagi eng yuqori doiralarda muntazam e'tiborga molik bo'ladi degani. Jamoa ham eng yuqori cho'qqilarga chiqish uchun yashil chiroq yondi. Nima ham derdik, farg'onalik futbol muxlislarini yaxshi xabarlar bilan qutlasak bo'ladi. Xitoyda bo'lib o'tayotgan Osiyo o'yinlarida Olimpikning 9 nafar a'zosi qatnashayotgani bois klubning Superligadagi o'yinlari keyingi muddatga qoldirilishi oldindan belgilangan edi. Biroq 4 frontda terma jamoaga nomzodlar, shuningdek Osiyo Chempionlar Ligasi, Superliga va O'zbekiston Kubogi bahslarida ishtirok etayotgan Nasaf bilan o'yinni qoldirishning iloji bo'lmadi. Sababi qarshiliklarning taqvimi juda zich joylashgan va bo'sh kunning o'zi yo'q. Shu bois ham Superliga 20 tur doirasidan o'rin olgan Olimpik va Nasaf uchrashuvi o'z paytida bo'lib o'tdi va unda olimpiyachilar 2-chi tarkib bilan maydonga tushdi. Timur Kapadze Osiyo o'yinlariga jo'nab ketgani bois Nasaf bilan o'yinda Olimpikni uning yordamchisi Server Jeparov boshqardi. Albatta ushbu bahsda tarkibni Kapadze belgilab berganiga shubha yo'q, lekin ikkala mutaxassis ham ajdarlarga nisbatan to'qnashuv og'ir kechishini oldindan bilishgan. Darvozani Shukron Yo'ldosh qo'riqlagan bo'lsa, avval ham asosiy tarkibdan joy olganlardan Odilbek Abdumajidov, Shahzod Akramov, Farroqbek Muxtorov va Timur Mamasidiqov maydonga tushdi. Qolganlar o'rinbosarlar tarkibidan jalb qilindi. Nasafda ham tarkib borasida muammolar yetarli edi. Alibek Davronov Olimpiya terma jamoasi safida Osiyo o'yinlarida ishtirok etmoqda. Andres Chavez jarohatini davolamoqda. Akmal Mazgavoy kartochkalar sonini tozalab olish maqsadida qaldirg'ochlar bilan bahsning so'nggi daqiqasida sariq kartochka ishlab olgandi va ularning soni 4 ga yetgani bois kuchsizroq jamoa bilan o'yinni o'tkazib yuborishi oldindan ma'lum edi. Umarbek Ishmurodov jarohatini endi tiklayotgani uchun zaxirada qoldirildi. Avvalgi turda o'z maydonida Bunyodkordan mag'lub bo'lgan qarshiliklar tarkibida o'zgarish bo'lishi taxmin qilingandi. Darvozabon Umidjon Ergashev, yarim himoyachilar Suhrob Nurullayev, Doniyor Narzullayev va Marko Stanovich zaxirada qoldirildi. Ular o'rniga Abduvaqt Ne'matov, Javohir Siddiqov, Bahrom Abdurahimov, Oybek Bozorov hamda Lima Kruz asosiy tarkibdan joy oldilar.
Markaziy himoyachi faqat g'olib qaybollay bo'lgani sababli Shuhrat Muhammadiyev uning yonidan joy oldi va Ro'zuqul Berdiyev an'anaviy 3 markaziy himoyachi emasdan voz kechishga majbur bo'ldi. O'yin maydon markazidan boshlanishi bilan Nasafning omadi keldi. Superligada ilk marotaba maydonga tushgan Olimpikning 19 yoshli himoyachisi Aleksandr Zevadinov o'z hayajonini bosa olmadi va to'pni to'g'ri raqibiga oshirib berdi. Tajribali Azizbek Omonov bu sovrindan unumli foydalandi va hisobni ochdi. Uchrashuvning esa endi 25-ning soniyasi o'tib borayotgandi va bu mavsumning eng tezkor goli sifatida qayd etildi. Albatta uchrashuvning bunday boshlanishidan ajdarlar bugun yosh jamoaga istagancha gol urarkan degan tasavvur hosil bo'lishi tabiiy. Lekin yosh olimpiyachilar tez o'zlarini o'nglab oldilar va qolgan yarim soat davomida o'yin teng kurashlari ostida kechdi. 32-ci daqiqada mehmonlar endi qarshi hujumni muvaffaqiyatli yakunladilar. Nasrullayev raqib hujumini qaytarib to'pni oldinga chiziqqa uzatdi. Lima Kruz uni boshi bilan Siddiqovga tashlab berdi. Javohir oldinga chiziqda turgan Amonovni topdi. U o'z navbatida to'pni qizg'anmadi va zarba berishga qulay vaziyatda bo'lgan Kruzga yetkazdi. Braziliyalik aniq zarba bilan darvozani ishg'ol qildi va hisobni oshirdi. Tanaffusda Jeparov bitta o'zgarishni amalga oshirdi. Hujumchi Asadbek Jo'raboyev o'rniga yarim himoyachi Faxriddin Muhammadovni maydonga tushirdi. Bu 19 yoshli futbolchining Superligada ikkinchi bor maydonga tushishi edi. Jeparov shuningdek yosh shogirdlarga cho'chimasdan dadil o'ynash lozimligini uqtirdi chog'i ikkinchi bo'limda maydon egalari bosimni oshirdilar. 56-ci daqiqada ana shunday bosim natijasida Nasaf posboni Ne'matov to'pni oshirishda xatoga yo'l qo'ydi. Uni egallab olgan Muxtorov Mahamadovni, u o'z navbatida Mamasiddiqovni qulay vaziyatga chiqardi va Timur hisobni qisqartirib, mavsumdagi 5-chi golini raqib darvozasiga yo'lladi. Hisob qisqarib, yutuq qo'ldan chiqishi mumkinligini his qilgan Ro'zuqul Berdiyev keskin o'zgarishlarga qo'l urdi. U G'aybullayev, Bozorov va Lima Kruzni o'yindan oldi va ular o'rniga Eshmurodov, Narzullayev hamda Nurullayevlarni maydonga tushirdi. Sxema ham o'zgardi va endi mehmonlar 5 kishi bo'lib himoyachilarni boshladilar. O'yin tugashiga 8 daqiqa qolganda hisob tenglashishi ham mumkin edi. Mamasiddiqov imkon topib darvozani yuqori bo'lishiga zarba yo'llagandi. Biroq Ne'matov bu safar ajoyib seyf bilan namoyish qildi va jamoasini navbatdagi goldan saqlab qoldi. 87-ci daqiqada Olimpikni zaxiradan o'yinga qo'shilgan a'zosi Mustafa Abdumannopov o'z jarima maydonichida Amonovni chalib yiqitdi va bosh hakam Rahimbek Karimov 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Penalti birinchi golni urgan, ikkinchisi uzatmani amalga oshirgan va uchinchisi penalti ishlagan Azbek Omonovga berilsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Lekin u jamoa faxrisi Marko Stanojevichga topshirildi hamda serbiyalik legioner aniq zarbasi bilan hisobni yanada oshirdi. Uchrashuvning so'nggi soniyalarida hisob yana qisqarishi mumkin edi. Farrug'bek Muxtorov jarima zarbasini qoyilmaqom ado etgandi, lekin ajdarlarni bu safar darvoza to'sini qutqardi. Uchrashuvda 3-1 hisobida zafar quchgan qarshiliklar muhim 3 ochkoni qo'lga kiritishdi va sovrinli o'rinlar uchun kurashni davom ettirishdi. 9 nafar asosiy o'yinchisi maydonga tushgan Olimpik mag'lub bo'lsa-da, yaxshi taassurot qoldirdi. Superliganing qolgan barcha uchrashuvlarida Timur Kapadze asosiy tarkibni tushirish imkoniyatiga ega va hali yosh olimpiyachilar o'z so'zlarini aytishga ulguradilar. Bu yilgi chempionat startida ajoyib natija ko'rsatgan Bunyodkor dastlabki mag'lubiyatini Surxondan qabul qilib olgan edi. Paxtakor stadionida. Shundan so'ng uchar tulporlar Bunyodkor stadionida kubok musobaqasidan maydon egalarini chiqarib yuborishdi va mana endi chempionat 2-chi davrasida ham yana mezbonlarni mag'lubiyatga uchratib, qaldirg'ochlarni kushandasiga aylanishdi. 5 kun oldin qarshidan 3 ochko bilan qaytgan qaldirg'ochlar nihoyat Surxondan ham revansh olish maqsadida maydonga tushdilar. Odatda qolib tarkib o'zgarmaydi. Bunyodkor bosh murabbiy Aleksandr Kristini ham shunday yo'l tutdi. Faqat jarohat sababli Milan Marchich qaydnomadan joy olmadi. Uning o'rniga Rasul Yo'ldoshev boshlanish tarkibga kiritildi. Suhrobjon Sultonov, Davrajon Ergashev va Usmonali Ismonaliyev hozirga kelib zaxira o'yinchisiga aylandilar. Avvalgi turda Qizilqumda mag'lubiyatga uchragan termizliklar tarkibida ham o'zgarishlar bo'lishi kutilgandi. Himoyachilar Boburjon Asqarov va Shahzod Tayirov zaxirada qoldirildi. Ular o'rniga Beg'lo Shaydulov hamda Jahongir Absalomov asosiy tarkibga kiritildi. Uchrashuvning dastlabki yarim soati teng kurashlar ostida kechdi va aynan 30-ci daqiqada maydon egalari hisobni ochishlari mumkin edi. Farhod O'tkurovning zarbasini Surxon posboni Artyom Patapov qiyinchilik bilan qaytargandi. Jasur Hakimov esa yaqin masofadan darvozani nishonga ololmay, golli vaziyatni ko'kka sovurdi.
Birinchi bo'limda hisob ochilmadi va tanaffusda Surxon murabbiylar shtabi himoyani mustahkamlashga qaratilgan ikkita o'zgarishni amalga oshirdi. Shaydullov va Said Asimov o'z o'rinlarini Hamidjonov hamda Pirmuhammadovga bo'shatib berishdi. İkinci bo'limning asosiy qismida ham o'yin surati o'zgarmagandan so'ng ikkala jamoa murabbiylari ham o'zgarishlarni amalga oshirishdi. Mezbonlarda Ikrom va Hakim o'rniga Ismodaliyev hamda Olimjonov o'yinga qo'shilgan bo'lsa, mehmonlarda Jumayev va Abdusalom maydonni tark etishdi va ular o'rniga Asqarov hamda Hasanov bahsni davom ettirishdi. Aynan zaxirani ishga solishda mehmonlar to'g'ri qaror qabul qilinganligi tez orada namoyon bo'ldi. 85-ci daqiqada Tursunovning zarbasini Bunyodkor posboni Sarvar Karimov qaytardi. To'pga birinchi o'yinga yetib kelgan Boburjon Asqarov esa aniq zarba bilan hisobni ochdi va keyinchalik ma'lum bo'lishicha hisobga nuqta ham qo'ydi. Shu tariqa Surxon Superliga doirasida ilk bor Bunyodkor maydonida g'alaba qozondi va ushbu mavsum hisobidan Qaldirg'ochlarni 3-chi bor yengishga muvaffaq bo'ldi. Bunyodkor esa beqarorlikda davom etmoqda va musobaqa jadvalining o'rtasiga mustahkam joylashdi. Chempionat oralig'idagi tanaffusdan so'ng maydonga tushganda, birinchi navbatda jamoaning jismoniy holati va tayyorgarligi birinchi planga chiqadi. Osiyo Chempionlar Ligasida ishtirok etmayotgan Metallurg va Andijon bu vazifani a'lo darajada uddalashdi hamda OKMK va Navbahor singari kuchli jamoalarni yengishga muvaffaq bo'lishdi. Biroq andijonliklar buning uchun katta kuch sarflashdi va keyingi bahsda raqibga munosib qarshilik ko'rsata olishmadi. Bekoboddagi stadionni ta'mirlash ishlari boshlangani tufayli Metallurg yil oxirigacha uy uchrashuvlarini Olmaliq shahrida o'tkazishga majbur bo'ladi. Bekoboddiklar safida bitta yo'qotish bor edi. OKMK bilan o'yinda maydondan chetlatilgan Shahzodbek Alforbekov jamoasiga yordam bera olmasdi. Uning o'rnini Ergash Ismoilov egalladi. Bosh murabbiy Vesko Stashevich tarkibda boshqa o'zgarish qilmadi va 4 kun oldin shu maydonda asosiy tarkibni maydonga tushgan futbolchilarni yana boshlanish tarkibga kiritdi. Andijon tarkibida ham bitta o'zgarish bo'ldi. Diskvalifikatsiya muddati tugagan Sardorbek Azimov yana asosiy tarkibga qaytdi va bu safar Armen Bo'shnyak zaxirada qoldirildi. Ushbu jamoalarning birinchi davra Farg'onada bo'lib o'tgan to'qnashuvida o'zaro o'yinlar tarixidagi eng yirik hisob qayd etilgan bo'lib, Ruben Xabay hat-trik kiritgan bahsda Burgutlar 5-0 hisobida zafar quchgan edi. Bir tur oldin OKMKni mag'lub etib ko'klarga ko'tarilgan Bekobodliklar ustozi Stashevich Superligadagi 3-uchinchi o'yinida ana shunday tarsakini qabul qilib olgan edi. Bugungi g'alaba shu o'yin uchun revanshdan tashqari Metallurgni xavfli zonadan ancha uzoqlashtirar va bu yo'g'iga yengil nafas olishga imkon yaratar edi. Kuchli oltilikka kirib ulgurgan andijonliklarda esa sovrinli o'rinlar uchun kurashish imkoniyati saqlanib turibdi. Birinchi bo'lim namiyal maydongalar ustunligida o'tdi. Ular imkon tug'ildi deguncha mehmonlar darvozasini o'qqa tuta boshladilar va 34-chi daqiqada bu o'z samarasini berdi. Abdulbek Toshqoziyev to'pni qanotdan markazga yetkazganda Sardor Abduraimov uni chiroyli tarzda o'tkazib yubordi va buni kutmagan Vladimir Bubaniya uni o'zidan uzoqlashtira olmadi hamda Shahzod Ubaydullayev aniq zarba bilan hisobni ochdi. Bu Ubaydullayevning so'nggi uchrashuvda kiritgan 3-chi goli edi. Tanaffusda hech qanday o'zgarishlar bo'lmagan bo'lsa-da, 2-chi bo'limda ham o'yin tizgini raqibda bo'lganidan va hujumda faollik yo'qligidan qoniqmagan Andijon ustozi 58-chi daqiqada bir yo'li 3 nafar shogirdini almashtirdi. Arveladze, Azimov va Xibay o'z o'rinlarini Berdiyev, Erkinov hamda Bo'shnyakka bo'shatib berishdi. Bunga javoban mezbonlar tarkibida hujumchi Ubaydullayev o'rniga yarim himoyachi Sharipov tushirildi va maydon markazi mustahkamlandi. Shunga qaramasdan 65-chi daqiqada andijonliklar hisobni tenglashtirishga juda yaqin kelgandilar va buni zaxiradan o'yinga qo'shilganlar amalga oshirishlari mumkin edi. Bo'shnak to'pni sherigining likopchasiga solib bergandi va Shahboz Erkinovga 2 metr masofadan uni darvozaga yo'llash qolgandi. U to'pni darvozabon yonidan o'tkazgandi ham, lekin kerakli paytda kerakli joyda paydo bo'lgan Muhammad Ali Aliqulov uni darvoza chizig'idan qaytardi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Bu yog'iga esa futboldagi sen urmasang senga urishadi qoidasi ishga tushdi. To'p yuqoridan uzatilganda Andijon jarima maydoni ichida palaparchilik yuzaga keldi. Jamoa sardori Ildar Mamatkazin to'pga oyog'ini noqulay qo'ydi va zaxiradan o'yinga qo'shilgan Dalil Sharipov kuchli zarba bilan jamoasini 2-chi goliga mualliflik qilib, g'alabani mustahkamladi. Ushbu goldan keyin Aleksandr Xamukov darhol ikkita o'zgarishga qo'l urdi. Alijonovni Komilovga, Ildar Mamatkazin esa Islombek Mamatkazinga almashtirdi. Biroq to'rkun avvaldan bahor bilan bahsda katta kuch sarflangani o'z ta'sirini ko'rsatdi. Burgutlar maydonchalariga jiddiy qarshilik ko'rsata olishmadi va 0-2 hisobidagi mag'lubiyatni qabul qilib olishdi.
4 oydan beri o'z maydonida mag'lubiyatga uchramayotgan Metallurg muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdi va 9-chi o'ringa ko'tarilib, xavfli zonadan 11 ochkoga ilgarilab ketdi. Andijon esa so'rali o'rinlardan umidini uzsa ham bo'ladi va Burgutlar endi faqat O'kimka bilan 5-chi o'rin uchun kurashishlari mumkin. İkinci davranı bir durang ve 5 mağlubiyatla başlayan Qızılqum, Quyliga tushib ketish uchun asosiy da'vogarlardan biri edi. Lekin ketma-ket 2 o'yindagi g'alaba Navoiyliklarning ahvolini o'nglashiga ancha yordam berdi. Gap natijada ham emas. Oltin qazuvchilar Sog'diyona bilan o'yinda mavsumdagi eng yaxshi uchrashuvlardan birini o'tkazdilar. Avvalgi turda poytaxtdan zafar quchib qaytgan Qızılqumni Navoiylik muxlislar uy uchrashuvida ham faqat g'alaba kutishdi va stadionga yig'ilgan 5000 ga yaqin tomoshabin jamoani butun o'yin davomida qo'llab-quvvatlab turdi. Bosh murabbiy Jamshid Saidov Surxon bilan o'yindagi g'alabali tarkibni o'zgartirmadi. Faqatgina kichik jarohati bor Jo'rabek Mannonov zaxirada qoldirildi va uning o'rnini Sherali Jo'rayev egalladi. Faqat darvozada turmagan va markaziy hujumda o'ynamagan universal futbolchi Jo'rayev bugun o'ng qanot himoyasidan joy oldi. Shuni ta'kidlash joiz, avvalgi o'yinda qaydnomaga ham kiritilmagan mashhur ism Sharif sohibi hozirda Navoiyliklar sardori emas va bu bog'ich Azizbek Usmonovga topshirilgan. Sog'diyona boshlanish tarkibida ham bitta o'zgarish bo'ldi. Ollabergan Karimov zaxirada qoldirildi va uning o'rniga Ulug'bek Kenjayev maydonga tushdi. Ivan Boshkovich yana yoshlarga ishondi va Elyor Orifov, Stanislav Andreyev, Jasur Hasanov hamda Sanjar Shohmedov singari tajribali o'yinchilarni zaxirada qoldirdi. Uchrashuv gollarga boy bo'ldi va undagi chiroyli kiritilgan gollar har qanday o'yinni bezashi shubhasiz. Birinchi bo'lib uni maydon egalarining nigeriyalik legioneri Ifeani boshlab berdi. 19-chi daqiqada u 30 metrlar masofadan zarba yo'llashga qaror qildi va darvozani aniq nishonga oldi. Ifeani xuddi mashg'ulotdagidek havodan uzatilgan to'pni ko'kragi bilan yerga tushirib oldi, u maysaga sapchib yuqoriga ko'tarilgandan so'ng zarba berdi va mo'ljalda adashmadi. Zarba shunchalik mukammal chiqdiki, Sog'diyona posboni Mila Mitrovich unga qo'llarini cho'zgani ham yo'q. Ampulasi tayanch yarim himoyachisi bo'lgani sababli asosiy vazifasi raqib hujumini buzish bo'lgan Ifeanining bu mavsumdagi ilk goli edi. Oradan 5 daqiqa o'tib chiroyli gol urish navbati mehmonlarga keldi. Alisher Salimov standart vaziyatdan to'pni jarima maydonichiga yetkazib berdi. Qizilqum posboni Javohir Ilyosov mushlari bilan uni qaytardi. Lubcha Doriyev qaytgan to'pni sheriga oshirdi va Tarik Isich uni orqa o'girib turgan holda tovoni bilan to'g'ri darvozaga yo'lladi. Isichga yana shunday imkoniyat berilsa, u 10 zarbadan 9-tasini bunday amalga oshira olmasligi mumkin. Lekin aynan shu o'yinda uning harakati o'xshadi va u ham chiroyli gol muallifiga aylandi. Bosh hakam Rafshan Abduvohidov golni darhol inobatga oldi va maydon markazini ko'rsatdi. Lekin VAR hakami Aziz Asimov Isich gol urishdan oldin raqibiga nisbatan qo'pol o'ynadi deb hisobladi. Bosh hakam monitorga kelib holatni o'rgandi. Bu oddiy to'p uchun kurash, hech qanday qoida buzarlik yo'q deb hisobladi va golni baribir inobatga oldi. Bu bilan birinchi bo'limga nuqta qo'yilmadi. 42-chi daqiqada Ifeani yana avvalgi harakatini takrorladi. Havodan kelayotgan to'pni ko'kragi bilan yerga tushirib oldi, sapchib yuqoriga ko'tarilgan to'pga zarba berdi va yana darvozani ishg'ol qildi. Shu paytgacha o'yin buzuvchi sifatida ushbu mavsumda bitta qizil va 5 ta sariq kartochkasi bilan yotda qolgan Ifeani uchun bugungi bahs o'ziga xos benefitsga aylandi. U birinchi golni ismi, ikkinchisini esa familiyasi uchun urdi va tabloda 2 marta Ifeani nomlari porladi. Shu tariqa birinchi bo'lim maydon egalarining 2-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Albatta bu Boshkovichga yoqmadi va u tanaffusning o'zida bir emas, 3 nafar shogirdini almashtirdi. Kenjayev, Yo'ldoshev va Fozilov o'z o'rinlarini Omonaliyev, Andreyev hamda Hasanovga bo'shatib berishdi. İkinci bo'lim boshida hisob yana tenglashdi. Salimovning o'ng qanotdan navbatdagi uzatmasiga Javohir Qahramoni bosh bilan zarba berdi va darvozani ishg'ol qildi. Bu vaziyatda Navoiylik himoyachilar pozitsiyani noto'g'ri tanlashdi va bo'yi uncha baland bo'lmagan Qahramonov qiyinchiliksiz to'pga boshi bilan zarba bera oldi. Lekin bu bilan gollar shodasi tugamadi. Oradan 5 daqiqa o'tib, endi Qizilqum a'zosi Muhammad Alg'iyosov o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. U jarima maydoniga yorib kirganda raqib himoyachisi bilan to'qnashdi va jizzaxlik himoyachi Kolakovich yiqilib tushdi. G'iyosov esa yurishini davom ettirdi va Kuxianiziga to'p uzatib, uni yana qabul qilib olgach, darvozani ishg'ol qildi. Kolakovichning yiqilgani hakamlarni chalg'itdi va ular yana golni qayd etishga shoshilmadilar. Faqat VAR bilan maslahatlashgandan so'ng u inobatga olindi va mezbonlar yana oldinga chiqib oldilar. Endi gol urish navbati mehmonlarga kelgandi.
Biroq o'yin tugashiga 5 daqiqa qolganda Islom Kenjaboyev individual mahorati bilan o'yinga nuqta qo'ydi. U himoyachi Usmonovdan uzatmani qabul qilayotib, to'pga bir teganishda Andreyevni dog'da qoldirdi. Darvoza tomon yurib bordi va jarima maydoniga kirib borgach, ana zarba bilan jamoasining 4-chi goliga mualliflik qildi. Kenjaboyev to'pni maydon markazida qabul qilib olgan edi. U jarima maydoniga kirib borguncha mehmonlarning birorta a'zosi unga qarshilik ko'rsatmadi va hisob yakuniy ko'rinishga keldi. 4-2. Agar mehmonlar charchab qoldi deb hisoblasak, Islom ham o'yin boshidan beri maydonda edi va zarur paytda o'zi kuch topa oldi hamda jamoasiga g'alaba tortiq qilish bilan birga mavsumdagi 6-chi golini ham nishonladi. Shu tariqa 2-chi davrada hali o'z maydonida g'alaba qozonmagan Qizilqum futbolchilari ushbu mavsumda ilk bor raqib darvozasiga 4 ta gol urishning uddasidan chiqishdi. O'z navbatda Sog'diyona deyarli 6 yil deganda Superliga bahsida o'z darvozasidan 4 ta gol o'tkazib yubordi. Bu Bakayevning pragmatik yondashuvidan keyin Boshkovichning quvnoq futbol falsafasi. Ammo bizga aynan shunday futbol yoqadi. G'alabalar esa hali keladi. 20-chi turda Paxtakorning ochko yo'qotishidan Navbahor, Neftchi va Nasaf unumli foydalanishdi hamda chempionlik poygasi yanada qizidi. E'tiboringizga musobaqa jadvali, to'purlar poygasi hamda keyingi tur anonsi bilan tanishtiramiz. Musobaqa peshqadam Paxtakor OKMK bilan bahsda 2 ochko yo'qotganiga qaramay, 43 ochko jamg'argan holda hali ham yakka peshqadam bo'lib turibdi. Biroq raqobatchilar bilan oradagi farq qisqardi. Vodiy jamoalari endi peshqadamdan 6 ochko ortda qolmoqda. Neftchi bir o'yin kam o'tkazgani inobatga olinsa, yo'qotilgan ochkolar bo'yicha farg'onaliklar bor yo'q 3 ochko kam jamg'arganlar. Sherlardan 7 ochko kam jamg'argan ajdarlar ham hali kurashdan chiqqanlarcha yo'q. Hech qanday sovrin berilmasa ham kuchli oltilikka kirish uchun kurash ham qizg'in pallaga kirgan. Bu bahsda bir yo'la 6 jamoa: OKMK, Surxon, Andijon, Bunyodkor, Metallurg va Sog'diyona ishtirok etmoqda. Qizilqum natijalarini ancha yaxshilab oldi va mavsum yakunigacha chorni saqlab qolsa, Quyligiga to'g'ridan-to'g'ri tushib ketmaydi va Proliga 3-chi jamoasi bilan o'tish o'yinida kuch sinashadi. Buxoro va Turon xavfli zonani tark etishlari uchun qattiq kurashishlariga to'g'ri keladi. Yirik hisobda g'alaba qozongan Navbahor gol kiritish borasida OKMK'ni quvib o'tdi va eng sermahsul jamoa bo'lib turibdi. Eng kam to'p o'tkazgan esa Neftchi va Farg'onaliklar Superligada mag'lubiyatga uchramagan yagona jamoa maqomini saqlab turibdilar. To'purlar safi ancha keng edi va endi undan 8 nafar futbolchi joy olgan. So'nggi turda legionerlardan birortasi ham gol urmagan bo'lsa, Oston O'runov penaltidan erishgan dubl evaziga 4-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Ro'yxatdan shuningdek mahalliy futbolchilardan Xurshid G'iyosov va Zabihullo O'rinboyev ham bor. 21-chi tur bahslari 5-8 oktyabr kunlari bo'lib o'tadi. Turning markaziy uchrashuvi Qarshahrda o'tkazilib, unda chempionlikka da'vogarlar Nasaf va Neftchi o'zaro kuch sinashishadi. Musobaqa peshqadam Paxtakorni ham Andijonda qiyin uchrashuv kutmoqda. Buxoro xavfli zonadan chiqib ketish uchun Navbahordan ochko tortib olishni talab qilinadi. Qolgan juftliklar: Turan Metallurg, Bunyodkor Qizilqum, OKMK Sog'diyona. Poytaxtda o'tishi lozim bo'lgan Surxon Olimpik bahsi Osiyo o'yinlari tufayli 19 noyabrga qoldirilgan. Mana aziz futbol muxlislari, ko'rsatuvimizning bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Erta va indinga yetakchi klublarimiz Osiyo Chempionlar Ligasi doirasida navbatdagi tur uchrashuvlarini o'tkazadilar. Nasaf qarshida Qatarning Al-Saad, OKMK esa Olmaliqda Iroqning Air Force jamoalarini qabul qilsa, Indinga Hindistonning Mumbai City klubi Namanganga tashrif buyuradi. Paxtakor esa o'z uchrashuvini Saudiya Arabistonining Al-Fayha stadionida o'tkazadi. Biz xalqaro maydonda qatnashayotgan barcha klublarimizga omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Siz azizlar bilan esa nasib qilsa 9 oktyabr kuni diydorlashamiz hamda Superliganing 21-chi tur uchrashuvlarini muhokama qilamiz. Ungacha esa xayr, doimo sog' bo'ling.